hamkorlik haqida gaplashganmiz deb aytganman deb sizlarga xos kerak emas biz o'qidirchi. Rolik olib kelishdi, u yerda qonunchilik bo'yicha mumkin bo'lmagan narsalar bor. Siz bilan men haqimda ma'lumotni bizning telefonimiz siz bilan mendan ko'ra yaxshiroq biladi. Bugungi kunda 4 pindan birinchi 3 tasini ideal qilib qo'ysangiz O'zbekiston sharoitida. 4-chi pinni deyarli ishlatmasangiz ham. Qaysi 4-chi pinni? Promotion. Bizda O'zbekistonda televideniyada chiqqan narsaga aholini judayam ishonchi qotdi. Juda ishonchi qotdi. Assalomu alaykum azizlar. Infaktorda yana podcast. Bugun ko'rsatuvimiz mehmoni Infaktorda birinchi marta praktikum Gagarin formatida chiqqan soha mutaxassisi Azaki Yusuf. Azaki, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Biz xursandmiz. Maxsus efir boshlanishidan oldin savollarni bermaymizki, efir payti samimiy chiqish uchun. Albatta. Hozir mana Azakam studiyaga kirib keldilar. Azakam mana hozir men o'zim aniqlik kiritdim. Mirror Management Marketing Kommunikatsiyalar kompaniyasi asoschisi, agentligi. Keling qisqacha shundan boshlasak. Bugungi kunda agentlik faoliyati nimadan iborat? Bizning kompaniya 2019-yilda so'ngidan boshlab o'z faoliyatimizni olib boramiz. O'zbekiston bozorida endi bir nechta yo'nalishlarimiz bor. Asosiysi shu marketing kommunikatsiyalarini amalga oshiramiz. Ya'ni biz o'zimizni mijozlarga O'zbekistondagi yirik, katta, kichik kompaniyalarga bir nechta yo'nalishda xizmatlarni ko'rsatamiz. Birinchisi bu reklama xizmatlari. Ya'ni o'sha kompaniyani o'sha bizning mijozimizda bo'lgan kompaniyalarni mahsulotlarini, xizmatlarini to'g'ri reklama qilishni amalga oshiramiz. Bu barcha kommunikatsiya kanallarini ishlatamiz, ya'ni televideniya, digital kanallarni, tashqi ichki reklamani, indoor reklamalarni alohida o'zimizning yo'nalishimiz bor. O'sha yo'nalishlar bo'yicha ishlaymiz. Bu endi asosiy faoliyat desa ham bo'ladi. Endi yana bitta ko'ngil uchun juda ham xush bo'lgan faoliyatimiz bor. Bu siz yaxshi bilasiz, men birinchi navbatda marketologman. Marketingsiz o'zimni tasavvur qila olmayman. O'shaning uchun juda ham kam sonli bo'lgan mijozlar bilan bevosita marketing strategiyasi bo'yicha hamkorlik qilamiz. Ya'ni o'sha kompaniyalarga biz o'zimizning marketing xizmatlarimizni ko'rsatamiz, ya'ni o'sha kompaniyani outsourcing marketing faoliyatini tashkillashtirish bo'yicha kimgadir to'liq outsourcingda, kimgadir ma'lum bir yo'nalishda, ma'lum bir sohada, kimgadir consulting yo'nalishida, ya'ni marketing xizmatlarini ko'rsatamiz. Kim asosiy klientlar, qaysi o'rindagi, qaysi kalibrdagi va qaysi yo'nalishdagi kompaniyalarga xizmat ko'rsatasiz? Bizda O'zbekiston bozorida o'zini o'rniga ega bo'lgan juda ham katta kompaniyalar ham bor. Bizani mijozlarimiz orasida misol uchun Nestwan endi eng yirik kompaniya, Technomart ular ham O'zbekistondagi eng yirik kompaniyalardan bittasi. Milliy O'zbekiston Milliy banki endi bu Anor bank va shunga o'xshash juda ham yirik kompaniyalar ham B2C, B2B, B2G ko'proq kim? B2B. Ko'proq B2B, faqat B2B. Undan tashqari endi yangi chiqayotgan yoki unaqa yirik bo'lmagan, To'xtaniyoz ota bizani juda ham sevimli bitta mijozlarimizdan bittasi brendi. Shunga o'xshagan yirik kompaniyalar ham bor va yirik bo'lmagan, ya'ni endi o'sib kelayotgan kompaniyalar ham bor mijozlarimiz orasida. Ular bilan ham o'sib kelayotgan loyihalarni aytinglar, men bu savolni bekor bermayapman. Bugun bizani podkastni ko'rganda, mana shu azakamni tavsiyalari menga qadrli ekan degan o'zini aksini olish kerak. Va haqiqatdan ham zo'r maza qildim desa, azaka, mabodo klientga ehtiyojingiz bo'lsa, klient bo'lsak maylimi deganlar ham o'zini bo'lib savol topish kerak bo'ladi. Men misol uchun Biotech kompaniyasi bilan ishlaganmiz, shu yil davomida ular anaqa mavsumiy kompaniya, bular mana urug'chilik bilan shug'ullanishadi O'zbekistonda. Bular ham mana endi misol uchun Technomart bilan yoki Nestwan bilan solishtirish sal qiyinroq, lekin bular ham o'sha rivojlanayotgan kompaniya. Bizda har xil biz nima deydi, mijoz tanlamaymiz, mijoz tanlaymiz,
Lekin uni katta katta kichiligiga qarab tanlamaymiz-a. Nimaga qarab tanlaysiz? Zavqingizga qarab. Qachuni qachu qatta. Qarang, agar gap reklama kommunikatsiya haqida ketadigan bo'lsa, endi bunaqa narsada kommunikatsiyada oson tarafi, reklamaning oson tarafi. Agar mijoz o'zi aniq nima xohlayotganini bilsa, u juda ham oson. Chunki aniq nima xohlayotganini bilishadi, asosan narxda tender o'tkazishadi. Yaxshi narx berasiz, bizda narxlarimiz yaxshi. Bozordagi eng yaxshi deb bemalol ayta olaman. O'sha qulay narxni mijoz uchun beramiz, qulay to'lov usulini qilib beramiz va shartnoma tuzildi hisob. Agar mijoz shunaqa holatlar bo'ladiki, mijoz o'zi nima xohlayotganini bilmaydi. Ko'p holatlar bo'ladi. Shunaqa holatlar bo'lganki, bizni mijozlar bilan biz sizlarga kerak emas bizga degan holatlarimiz ham bo'lgan. Mana misol aytsam mumkin, Maxway korxonasi juda ham yaxshi korxona bu Qodir aka. 2-3 marta bizni hamkorlik haqida gaplashganmiz-da, aytganman deb, biz sizlarga hozir kerak emas biz Qodir aka. 2-3 marta bo'lgan. Biz oldingi ofisimizda qo'shni edik, ko'p ko'rishib turardik. Aytdim, Qodir aka, bizga kerak emas biz sizlarga. Sizlar hozirga yetib rivojlanishingizda bemalol ichki resurslaringiz bilan o'zingizlar anaqa qila olasizlar. Bo'lmasa, misol uchun mana pul to'layman deb kelgan mijoz. Lekin bizda shunaqa holat ko'p bo'lib turadi. Biz aytamizki, bizga kerak emas. Biz aniqki mijozni bir martalik qilib turib, qanaqadir 3-4 so'm pulini olib, ertaga mijozni to'liq ko'nglini qoldirib yuborgandan ko'ra, hozir rostini aytib haligi kerak emasligingiz, hozir sizni xizmatingiz u odamga kerak emasligini tushuntirib berganingiz yaxshiroq. Endi bizani kompaniyani bu ham bir qadriy. Siz kimga keraksiz va qachon keraksiz degan savoldan javob beringiz. Endi qaysi yo'nalishimizga qarab, agar reklama kommunikatsiya haqida gaplashadigan bo'lsak, mahsulot tayyor. Agar bu mahsulotga xizmat bo'lsa, o'sha sotuvini tashkillashtirib bo'lgan, distributsiyasi tayyor bo'lgan holatda unda bizga kerak bo'lamiz. Agar marketing strategiyasi bo'ladigan bo'lsa, hattoki idea etapida ham bizga kerak bo'lishimiz mumkin. Agar marketingga bevosita уже nuldan quramiz deb turib, agar marketing bo'yicha kelishadigan bo'lsa, uni marketingda lekin juda qattiq mijoz tanlaymiz. To'g'risi, bu injiqlik emas, boshqa anaqa emas. Bizdan qadriyat. Ya'ni marketing bo'yicha hamkorlikka kelgan mijozlarning ichida loyihaga qaraymiz. Ya'ni loyiha bizga qiziq bo'lsa, biz bu loyihaga kirishamiz. Agar loyihani o'zini qiziqmasligini yoki loyiha noto'g'ri tanlanganligi ko'p bo'ladi-da, masalan, mana fintech yaxshi ketyapti, biz ham bitta приложение qilamiz. Xo'p, nima приложение qilasizlar? Ay shu PayMe bilan Click o'xshagan. Nima farqi bor? Yo'q farqi. Qiziqmas deb qaramam o'tiramiz. Hali chempion liga stavka qilamiz, o'zi gap. Yo'q, chempion liga emas. Gap chempion yaratishdi-da, bizga ular chempion bo'lsa, biz ularga kerak emas bizga. Lekin chempion bo'laman degan maqsad bo'lsa, o'zingizga ko'zingiz yetsa, xizmatingiz unga qadrliligini ko'rsangizgina kirishasiz. Shunaqa. Yana qaysi qadriyatga zid bo'lgan kompaniyalardan kechasiz? Masalan, deylik, siz tamaki mahsulotlari, alkogol mahsulotlari, qimor umuman ko'rpam chiqmaymiz. Yo'q, halol. Halol. Uni ko'rpam chiqmaymiz, uni gaplashib ham o'tirmaymiz. Mana o'tgan yildan boshlab turib O'zbekiston televiziyasida alkogol mahsulot O'zbekistonda ishlab chiqarilgan pivo va vinoni reklama qilish ruxsat berildi. Kechasi vaqt bo'lganda, lekin biz bitta na tenderda, na boshqada qatnashmaymiz ham. Unaqa narsalar bilan shug'ullanmaymiz. Bu ham bir katta bir o'zbekchilikdek. U endi men bu yerda hozir hech qanaqa hech kimni bunga da'vat qilayotganim yo'q. Hamma o'zining tanlovini qiladi. Biz uchun bu to'g'ri kelmaydi. Shu anaqasi bo'ldi. Yo'q, uni o'sha muhokama qilamiz. Endi mana sizni biz hozir qahramon sifatida kashf qildik. Endi xudo xohlasa, aziz aka, siz bilan nasib qilsa, aziz aka, mana qachon tadbirimiz? Oktyabr 20-sida edi, adashmasam. Mana 20-oktyabrda juma kuni praktikum rejaga qo'shdik. Xudo xohlasa. Bizani M-faktori maqsadi mana 20-chi haqiqatan ham juma kuni bo'ladi. M-faktori maqsadi har bir soha mutaxassisi. Siz ko'plab sohaga xizmat ko'rsatyapsiz. Klientlaringiz psixologiyasini bilasiz, klientlaringiz bugungi kunda qaysi muammoga savollarga yechim qidirayotganini bilasiz va ularga qanaqa qiymat yaratayotganingizni bilasiz. M-faktor manfaatlar chorrahasi spikerlarga qiymat beringlar, tadbirkorlarga qiymat beringlar, boshqa kompaniyalarga qanaqadir strategiya keyslarni bugungi kunda ommaga bir
bilimleriyle bilan ulaşıyor dedik. Siz bugün kunda fokusiz kommunikatsiyada. Bugün tadbirkorlarımız kommunikatsiyada kaysa hatalarda yol koyuşuyordu. Hasan aka ko'ramayat qo'ling singur deydigan kommunikatsiyadagi ko'p grubi xatolarni kuzatasiz. Endi eng katta xato birinchi katta qilinadigan xato o'ziga qarab bozorga baho berish. O'ziga qarab bozorga baho berish deganimda, men masalan, hattoki yirik-yirik kompaniyalar ham mana agar televizionga chiqadigan bo'lsa, masalan, o'zining maqsadli auditoriyasi bor, biz o'sha auditoriya uchun, o'sha auditoriya ko'radigan ma'lum bir kanallar bor, ma'lum bir ko'rsatuv seriallar bor va hokazo va o'shalarni ichiga joylashtirishimiz kerak. Ha, lekin ko'pincha shunaqa holat bo'ladiki, hali o'zi qaysi kanalni ko'rsa yoki o'zi qaysi ko'chadan o'tsa. Ko'chadan o'tsa bu standart holat. Men juda ham ko'p marketologlarni bilaman. Kommunikatsiya qilishayotganda, mana shu rahbar uydan ishxonagacha, ishxonadan uygacha bo'lgan yo'lga ikkita banner osib qo'yishadi, ikkita ekran yoqib qo'yishadi. Sababi oddiy. Uchi men uni marketolog noto'g'ri ishqotdi demayman. Bosh, ya'ni quloqi tinch bo'ladi-da. Haligi reklamamiz ko'rmayapman, uqmayapman, bu qolmadi degan savollar juda ham ko'p bo'ladi. Aslida u hamma kommunikatsiyasini to'g'ri qilib qo'ygan bo'lishi mumkin. Lekin shu rahbar ortiqcha boshim ortmasin dedi, ikkita shu byudjetning bitta kichkina qismiga ikkita ekran oladi yoki ikkita shu banner osib qo'yadi, bo'ldi. Bosh quloq tinchi. Bunaqa ko'p holatlar bo'ladi. Sababi o'sha bizda juda ham ko'p kompaniyalarning o'sha birinchi qiladigan xatosi bu o'zi ko'radigan narsaga reklama qilish harakat qiladi. Aslida noto'g'ri. Aslida noto'g'riligining sababini aytaman, ko'pincha holatlarda o'zini mahsulotini maqsadli auditoriyasiga o'zi kirmaydi. Misol uchun o'shunaqa bolalar mahsulotini chiqaradi. U o'zi bolalar mahsulotini xaridori emas, sababi misol uchun bolalar mahsulotini xaridori yo'q, bolaning o'zi yoki uni onasi ko'pincha holatlarda. Lekin u xohlaydi, aynan o'zi ko'rayotgan holatlarda o'zi ko'proq ko'rishini-da, o'zi uni teskarisi bo'lishi kerak-da aslida. U misol uchun boshqa joydan, chunki baribir hamma kommunikatsiyadagi narsani to'liq monitoringi bor hozirgi kunda. Digitalda ham, televizionda ham hamma narsa qayerda chiqyapti, qanaqa chiqyapti, qaysi auditoriya uchun chiqyotganligini to'liq ko'rsatib beradi. Resurs cheklangan. Resurs cheklangan. Pul cheklangan. Qandoq qilib bitishim kerak? Masalan, kichkina kompaniya, katta kompaniya hammasi ko'rpasiga qarab oyoqsa. Endi yana bitta xatolikni hozir aytdik, keyin ham yana bitta xatolik. Bizi, aynan biz reklama joylashtirayotgan paytimizda ko'pincha shunaqa holat bo'ladiki, bizani oldimizga уже tayyor rolik bilan, tayyor kreativ bilan kelishadi, tayyor ma'lumot bilan kelishadi. U reklama roligini olayotgan kompaniya, production kompaniyadan tayyor mahsul bilan kelishadi. Demak, mana shunday efirga qo'yib ber deyishadi. Lekin yana bitta narsa hisobga olish kerak. Rolik yaratayotgan production kompaniya istalgan rejissyor bo'ladimi, production bo'ladimi? Ularni ham to'g'ri tushunaman. Ular ijodkor odamlar. Har doim hamma mini film yaratgisi keladi. Kreativ bo'ladi. Oskarga nomzod bo'ladi. Hattoki gap kreativda emas. Kreativ bo'lsa-ku zo'r. Gap kreativ bor yo'qligida emas. Gap ko'pincha xronometrajda. Ya'ni barcha xohlaydiki, uzun bitta zo'r rolik yaratishni xohlaydi. Keyin uni efirga qo'yish kerak bo'lgan paytda hech kim hisobini olmaydiki, ha. U 40 sekundli rolik qilib qo'yadi. 40 sekundli rolik kuniga yo'q deganda 4-5 marta qo'yish kerak. Byudjetida ko'rishadi, uf deyishadi keyin. A uni 5 sekundda 15 kecha. 10 sekund, 15 sekund bo'lsa-ku, 5 sekund bo'lsa-ku, ideal holat edi. 10, 15, 20 sekundgacha bo'lsa-ku, u o'zi optimal holat. Agar televizorni bundan oldin efirimda tekshirib ko'rsangiz, aslida shunaqa. Lekin ular uzun rolik olib kelishadi, keyin qatidan kesamiz, nima qilamiz deb o'tirishadi. Boshqatadi. Ha. Buning uchun o'zi buni yechimi juda ham oddiy. Yerdan boshlash kerak. Yo'q, ya boshlashda emas, kommunikatsiya qiladigan agentlik bilan bir og'iz maslahatlashsa bo'ladi. Bolalar, biz ham mamlaqa rolik anaqa qo'yib buyurtma beryapmiz. Shu rolikni qanaqa mamlaqa olishmoqchi, ssenariy holatida. Misol uchun, mamlaqa ssenariy qo'yamiz, nima deysizlar? Biz uni ssenariyni kreativiga aralashmaymiz, boshqa qilmaymiz, lekin biz o'zimizani aynan efir bo'yicha fikrimizni qonunchilik bo'yicha yana shunaqa holatlar bo'ladi, masalan, uchun rolik olib kelishdi, u yerda qonunchilik bo'yicha mumkin bo'lmagan narsalar bor. Masalan. Masalan, biologik faol qo'shimchalarda kasallikni nomini aytish mumkin emas, kasallikka davo deb aytish mumkin emas. Yoki yangi qonunchilik, yangi reklama to'g'risidagi qonun bo'yicha bolalar iste'mol qilmaydigan yoki sotib olish mumkin bo'lmagan mahsulotlarda bolalarning yuzini ishlatish mumkin emas.
Mana yangi reklama to'g'risidagi qonunda shunaqa bandlari bor. Buni hisobga olishmaydi, rolik tayyor olib kelishadi. Bo'ldi, u qonunni konkret qonunni buzilishi. Uni hech kim efirga qo'ymaydi. Hech nima yordam bermaydi. O reklama chiqargan yotursin, efirga beruvchi. Efirga qo'ydirtirmaydi. Hatto o'sha birinchi efir bizda anu sagosaniyasi bor, yuristdan. Ha, bu chiqata o'tmaydi. Uni boshqatdan qilish bu qo'shimcha xarajat, qo'shimcha vaqt. 10-15 ming dollar sarflagan eng zo'r reklamasiga masalan, maza qilib. Demak, bu hattoki mana shu tadbirlarimizda kommunikatsiyani samaradorligi, marketingda 4-P deyilu, promotion deyilu, qaysidir P bo'lishidan qat'i nazar, promotiondagi xatolarda. Shunaqa. Promotionni birinchi etapidan oxirgicha etapigacha bo'lgan bir audit qilib bera olamiz, nima qilamiz? Biz qaysi mavzularni ko'taramiz praktikum jarayonida? Endi praktikum jarayonida bizda turli xil soha vakillari bo'lishini hisobga olib, u soha vakillari har xil darajadagi biznesligini hisobga olib, menimcha bugungi kundagi mavjud bo'lgan barcha ommaviy bo'lgan barcha kommunikatsiyalar kanallarini ko'rib chiqamiz. Ya'ni eng oddiy o'sha hattoki BTL'ni flyer tarqatishdan boshlab turib, eng murakkab lekin samaraligi oshib borayotgan digitalni har bitta kanallargacha ko'rib chiqamiz. Bizda misol uchun endi hozir televiziya haqida ko'p gapirdim, lekin agar digital haqida gapiradigan bo'lsak, bugungi kunda O'zbekistonda digitaldagi reklamani rivojlantirish tempi bu eng yuqori temp. To'g'ri, hali ham eng samarali reklama katta bizneslar uchun bu televiziya bo'lib turibdi-ku, lekin digitalni o'rni oshib boryapti. Partizanskiy segmentda digital yaxshi. Ha? Partizanskiy marketingda bu yangi partizanskiyda ham emas. Umuman o'zi digitalni o'rni katta biznesda ham juda ham oshib boryapti. Budjetlar oshib boryapti, digitalga ajratilayotgan va digitaldagi instrumentlar soni oshib boryapti. Misol uchun biz bugungi kunda ishlatadigan juda ham ko'p instrumentlarimiz bor. Ular haqida batafsil aytib beraman, misol uchun. Endi anu eng oddiysi bu Meta bilan Google'dan foydalanish, ya'ni ijtimoiy tarmoqlardagi reklama yoki Telegram. Lekin endi men bevosita praktikum deb beradiganim bu birinchi navbatda programmatik reklama. Agar qisqa qilib aytadigan bo'lsak, misol uchun siz O'zbekistonda qaysidir saytdan banner sotib olishingiz mumkin. Bizda mana reklama formati shunaqaki, mana televideniyada ham qaysidir kanaldan reklama sotib olasiz. İnternet qaysidir saytdan reklama sotib olasiz, Telegramdan qaysidir kanalda. Programmatik reklamani eng katta plus tarafi, siz platformadan sotib olmaysiz, siz auditoriya sotib olasiz. Ya'ni, misol uchun sizni mahsulotingiz yoki xizmatingizni maqsadli auditoriyasi bor. Aytaylik, erkaklar 20 yoshdan 40 yoshgacha misol uchun. Oilali, bitta yoki ikkita farzandi bor. Nuqasi pul topishi o'rta va o'rtadan yuqori bo'lgan auditoriya faqat Toshkent shahrida yoki faqat Farg'ona viloyatida yoki faqat qaysidir bitta tumanda, ya'ni geografiyani 1 kilometrgacha anaqa qilishingiz mumkin. 1 kilometrgacha qisqartirishingiz mumkin. Bitta ikkita живой кейсларni ham aytib beraman. Uni korzinka bilan juda ham zo'r кейслар qilganmiz qishda. Shunaqa shu darajada target belgilab, u odamlar qatti kirishdan qatti nazar sizni reklamangiz ularning ketidan yuradi. Ya'ni siz misol uchun biron bir saytda yoki biron bir platformada reklama sotib olmaysiz, siz o'sha auditoriyani sotib olasiz. Sizga misol uchun mana shu auditoriya qiziq. U qattan uni topishingiz, u sizning muammoingiz emas, u уже bir marta mana shu telefonni poyz berdim, meni preslayot qiladi. Yo, u retargeting, u boshqa narsa. Bu yerda siz poyz ham bermaysiz. Siz poyz ham bermaysiz. Sizning qiziqishlaringizni siz bilan men haqimdagi ma'lumotni bizning telefonimiz siz bilan mendan ko'ra yaxshiroq biladi bugungi kunda. Ya'ni siz haqingizdagi hamma ma'lumotingizni katta korporatsiyalar biladi aniq. Bu ani qanaqadir ani 1984-dagi anaqa masani boshqa bu fakt. Uni hammamiz bilamiz, misol uchun telefon ishlatamiz, bugungi kundagi hamma hayotimizni, hamma danlarini bilib turibdi. U endi biz eng oddiy narsani bilamiz-ku, hozir mana mashhda bir 20 marta hozir elektronni chaynik yoki lampochka desam, hozir chiqib ketganimdan keyin o'sha reklamasi kelib chiqib ketaveradi menda. Shunaqa. Ko'pchilik meni o'zi shunaqa bilsa kerak. Ani o'z bilsa ham emas, ani kuzatgan bo'lsa kerak hayotida. Hatto yoki bu joyda kimlandir ko'rishsam, u odamlarni ko'rsatadigan bo'lib qoladi, rekomendovat qilib qoladi. U rekomendovat qilish. Mana hozir anchadan beri Azakam bilan ko'rishmaganman, Azakam follow qilmaganman, lekin Azakam yo Instagram yo Facebook boshqalar menga chiqishni boshlaydi. Rekomendovatda ba'zi. Agar follow qilmagan bo'lsangiz chiqishni boshlaydi. Shunaqa. Agar lekin biz siz bilan hozir qaysidir mana siz menga
Azaki yeni kompyuter olmoqchiman. Noutbook nima maslahat berasiz deysiz? Men sizga shu noutbook haqida gapirib beraman-da, ozgina vaqtdan keyin sizda Instagramda noutbook magazinining reklamasi chiqib keladi. Ano. Bu normal holat. Shunaqa o'zbekchada aytsangiz ham farq. O'zbekchada aytsangiz ham, ruscha aytsangiz ham. Yaqin. Ну, o'zining keywordlari bor, o'sha bo'yicha telefonimizdagi u siz bir narsa o'zi ano bir narsa qidirdim u ketimdan keyin chiqib keldi deganingiz уже o'tib ketdi u yerdan. Men keyin ketib chiqmadi. Ha, demak xayolingizga kelsa chiqishi boshlaydi. Ota bir xayolingizga kelsa bo'lsa kerak. Shunga aynan endi bu instrumentlarni men doim aytaman, bularni misol uchun bundan qo'rqish kerak emas, boshqa qilish kerak emas, bundan unumli foydalanish kerak. Biz biznes nuqtai nazaridan uzoqqa bormaymiz. Mana biznes podarkadek kes. Keldi, aziz aka, mana shu narsani qandoq qilishim kerak? Mani targeting yoki sizni yoki mani klientlarni poylasin. B2B, B2G'lar mani klientim davom. Mani klient rakursi. Sizni Dekus rakursida ishingiz undan ham osonroq, sababi siz juda ham ko'p vaqtdan beri ishlaysiz. O'zbekiston bozorida sizni ma'lum bir klientski bazangiz bor, действующий и qachondir kelib ketgan, yoki sizni misol uchun klientski baza deganimda bevosita odamlar haqida gapiraman. Ya'ni misol uchun ular yo rahbar bo'lsin, yo rahbari sekretari bo'lsin, bevosita biznes sovg'alarini qiladigan. Eng oddiy usul o'shalarga retargetingni, ya'ni o'shalarni telefon nomerini yoki emailini bazasini yig'ib, ijtimoiy tarmoqlarda lookalike degan bor. Birinchidan uni tashlaysiz, o'sha ijtimoiy tarmoqlarga qo'ysangiz, o'shalarni o'ziga reklama qilish mumkin. Ikkinchisi lookalike dedi, ya'ni o'sha Facebook Meta instrumentlari, Google'da ham bor u instrument. Shunga o'xshash odamlarni topib, ularga reklamangizni ko'rsatish mumkin. Sizlarning korxona shunaqa narsani qilib beradi. Ha, albatta. Biz uni ko'proqini aytaman, biz misol uchun sizda bevosita kelib, saytingizni nastroykasini qilib, u odamlarga reklamani ko'rsatib, keyin u odamlar reklamangizga kelib, o'sha zayfga tashlab ketgungacha qilgan holatini bevosita hammasini qilib beramiz. Misol uchun bugungi kunda mana anaqa bilan ko'chmas mulk bilan juda ham ko'p ishlaymiz. Eng muhimi mana Nestvan bilan Namuna Development, Newport, Piramid o'zi eng katta mana hozir yangi Tushlar vodiysi degan anaqa chiqdi. O'zi shunaqa bo'lib qoldi bizda ana juda ham ko'p katta-katta ko'chmas mulk obyektlari bilan ishlash boshladik. Bular hammasida taxminan shunga o'xshagan mexanizmlarni ishlatamiz va juda ham samarali ishlaydigan mexanizm hisoblanadi. Ajoyib. Endi mana praktikumga keldik. Hamma soha har xil. Kimdir B2C dan keladi, obsluzhat qiladi, kimdir B2B sektorda xizmat ko'rsatamiz dedi, kimdir B2G da dedi, kimdir men Farg'onadan, kimdir men Toshkentdan dedi. Praktikumda kelganda qaysi savolga javob topaman? Qaysi masalaga pogrujeniya qilamiz? Qaysi holatlarni razbor qilamiz? Va qanaqa ko'ynim to'ldi o'zim biznesimga tatbiq qilaman degan instrumentlarni olamiz? Birinchi navbatda qaysi holatlarda kommunikatsiya kerak? O'zi kerakmi yo'qmi? Birinchisi. Men to'g'risini aytaman, menda anu bizning mana ishxonada partnyor bilan ham ko'pincha ko'p shu narsalarga savollar tug'iladi. Menda aytaman, anu marketolog bilan tadbirkor doimiy ravishda ichimda kurashib keladi. Men misol uchun reklama sotganim uchun keyin mijozga reklamamni sotib olishim vigidniroq bo'lishi mumkin qaysidir holatda. Lekin aytaman, marketing nuqtai nazaridan men aytaman, voy, mana bu narsani qilish kerak bu etapga kelgungacha, ya'ni men bitta praktikumda ham ko'p ketganman-u. 4-ta pindan birinchi 3-tasini ideal qilib qo'ysangiz O'zbekiston sharoitida. 4-chi pinni deyarli ishlatmasangiz ham bo'ladi. Qaysi 4-chi pinni? Promotionni. O'zi aslida shunaqa, ya'ni produktingizni zo'r qilib, yaxshi narx belgilab, yaxshi distributsiya qilsangiz, realni yaxshi narsa qilsangiz, shu narsani nuqtai nazardan deyarli promotionni ishlatmasangiz bo'ladi. Juda ham mana shu birinchi 3-ta holatni qancha yaxshi qilsangiz, promotionga shuncha kam pul ishlatasiz. Narx to'g'ri tushsa ham bo'ldi. Mana mahsulot degani hamma talablari, o'sha brendingi, u kerakli mahsulotligini keyin unga yaxshi narx belgilab, to'g'ri yakuniy tokchagacha, polkagacha yetkazib bera olsangiz, minimal darajada yoki 0 darajasida promotion qilishingiz. Qancha mana shu 3-tadan istalgani qancha yomon qilinsa, shuncha ko'p siz reklamaga pul ishlatishga majbur bo'lasiz. Bu qonun. U shunaqa ishlaydigan. Ano, demak, bu ishlarni yana eslatib o'tamiz. Mahsulotingiz yaxshi bo'lishi kerak, to'g'ri narx tanlangan bo'lishi kerak va uchinchisi kerakli polkada, kerak paytda bo'lishi kerak. O'shanda o'sha polkada avtomat ham korzinkaga borganingizda o'sha polkada mana bu lampochka turgan bo'lsa, masalan, marketingingiz bo'lmasa ham, men lampochka olsam olaveraman. Shunaqa. Endi yana bitta talab bor, agar birinchi produktingizni noto'g'ri qilib qo'ygan bo'lsangiz, unda mana mana 4-chida ishlatadigan pulingizni havoga uchiradi. Sababi reklama bilan bog'liq bo'lgan hamma xarajatlaringiz birinchi zakupgacha ishlaydi. Keyin paxta qaytaman, qaytmaydi. Qaytmaydi. Birinchi
pakupka payı, siz misal üçün xaridori birinci marta narsani tatib ko'rishga, ishlatib ko'rishga reklama orqali jalb qildingiz. Bu FMCG'da. Lekin mana Nesmanda. Ya Nesmanda. Men bir marta olaman. Avtobus zavq qilib qo'ymayman, Nesmanda har hafta, har oy. Nimaga? Masalan, har oy yangi kartira. Yo'q, gap Nesmanda emas. Siz misol uchun Murad Buildingsdan yoki O'zgivendan. Ha, boring hali 10 yil oldin olganman. Yana 5 yildan keyin olishim mumkin, masalan-da. Yo'q, ayta boshqa joyi bor. Birinchisi o'tda siz sotib olish ne deyim siz boshqacha ishlaydi sababi siz sotib otganingizda u hali tayyor bo'lmagan holatda. O'tda sizni kompaniyangizdagi sotuv bo'limining munosabati. Siz reklamaga pul ishlatib, litta olib kelasiz. Agar sotuv bo'limini to'g'ri obrotga qilmasa, o'tda hech bitta narsani hisobga olish kerak-da. Savdo bo'limi bilan sotuv bo'limi bilan marketing farqi bor. U bitta narsa degani. Lida generatsiya bu lida kamersa. Absolutno. To есть misol uchun nedvijimizda marketingni asosiy vazifasi litni olib kelish. Sotuv bo'limini vazifasi bu litni sotuvga aylantirish. Ya'ni bu holatda siz kommunikatsiyaga pul ishlatasiz, marketing bo'limingiz harakat qilib u olib keladi. Agar sotuv bo'limingiz yaxshi ishlamasa, siz litni yo'qotdingiz, ikkinchi marta olib kela olmaysiz, olib kelishingiz qimmatga tushadi. Ya'ni yana bitta joyi bor, siz sifatsiz litni olib kelsangiz ham sotuv bo'limi sizga nisbatan to'polon boshlanadi. U doimiy marketing bilan sotuv bo'limini o'rtasidagi bo'ladigan jang. Qanaqa topyapsan deydi. Shunaqa, menga qanaqa lit kelyapti, menga sifatsiz lit kelyapti. U normal holat. Ya'ni aytmoqchimanki, bularni o'rtasida bo'ladigan doimiy sporlar ham bu normal holat hisoblanadi. Uchinchisi, hali customer fulfillment mahsulot konechnikdagi u yaxshi bo'lish kerakki. U tabiiy marketing qildingiz, bular sotdi, lekin u tufta bo'lsa, ertaga pulni ham qaytarib muammo ketadi. U birinchi muammo, ikkinchi muammo baribir anaqa sarafan radioni hech kim hali bekor qilgani yo'q. Ya'ni tabiiy holki sizni mahsulotingiz yoki xizmatingiz sifati haqida ertaga yo tekin reklamaga aylanishi mumkin, yo tekin negativga aylanishi mumkin. Ya'ni pul tekin deganimiz pulli negativga aylanishi mumkin. Ya'ni siz unga pul ishlatib qo'ygansiz, u sizga negativga aylanadi. To'lovni noto'g'ri berganmiz, noto'g'ri uylarni va'da berganmiz, juda zo'r. Xo'p, mana endi resurs cheklangan azakabza keldik, o'zi pul kam. Qandoq qilib shu bugun 100 so'm tikishim kerak, ertaga 200 so'm qaytsa, yana 200 so'm man marketingga yoki kommunikatsiyaga reinvestitsiya qilishim uchun o'zi resurs cheklanganda nimadan boshlashim kerak kommunikatsiya? Bitta narsaga juda muhim e'tibor qaratish kerak. Reklama kommunikatsiya bu oltin tayoqcha emas. Biza Garri Potter emas biza. Men juda ham ko'p shu narsa haqida gapiraman. Ya'ni ko'pincha marketologlarga yoki reklama sohasi mutaxassislariga biznes egalari kelishadi, shunaqa qarashadiki, hozir shu o'tgan shu reklamani bersam biznesim yurib ketadi deb. Aslida nima qilasiz? Aslida shunaqaki yurib ketadiki, qachonki agar qolgan narsa to'g'ri qilingan bo'lsa biznesda. Agar to'g'ri qilinmagan bo'lsa yurmaydi. Kasal bu yerda emas, bu yerda bo'lishi mumkin. Endi bu yog'i nima aytmoqchimanki, bu yog'i bu boshqa mavzu, alohida gaplashiladi. Hozir biz faqatgina reklama haqida gaplashamiz, shu joyini aniqlik kiritib ketmoqchiman. Endi kommunikatsiya haqidagi kommunikatsiyada nimaga e'tibor berish kerak degan joyiga keladigan bo'lsak, birinchi navbatda sizni mahsulotingiz yoki xizmatingizni ko'rsatiladigan geografiyasiga. Ya'ni siz butun O'zbekiston bo'yicha ishlaydigan kompaniyamisiz, yoki siz faqat Toshkent shahrida ishlaysizmi, yoki siz misol uchun bitta mahallaning ichidagi sartaroshxonamisiz va shunga o'xshash. Ya'ni siz biznesingizni masshtabiga qarashingiz kerak. Shunga qarab o'sha endi praktikumda to'liq har bitta kanal kommunikatsiya haqida gapirib chiqamiz-ku, qanchalik o'sha kommunikatsiya to'g'ri ishlaydi yoki yo'q. Misol uchun siz faqat Toshkent shahrida ishlaydigan korxona bo'lsangiz, televizorga chiqishingizga hojat yo'q. Kerak emas sizga televizor, chunki bizda O'zbekistonda televizorda target qo'yolmaysiz. Misol uchun televizorda faqat Toshkent shahriga ko'rsatgan reklamamni belgilay olmaysiz. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi, siz reklamangiz butun O'zbekistonga ko'rsatishadi. Endi butun O'zbekistonga ko'rsatgandan keyin O'zbekiston misol uchun Farg'onada o'tirgan odam qiziqib qolib olaman desa yo'q mahsulot. Xolos. Birinchidan plus siz qo'shimcha pul to'laysiz, переплачивать qilasiz. Chunki misol uchun televizorni narxi o'sha 30 million aholi ko'radigan ko'rishni hisobidan kelib chiqib belgilangan. Siz ko'proq pul to'laysiz. Ikkinchidan potensialni sizni xaridoringiz bo'lishi mumkin, ertaga xaridoringiz bo'lishi mumkin bo'lgan odamda negativ paydo bo'ladi. Uchinchidan o'sha yerda ishlayotgan raqobatdoshingizni mahsulotini sotilishiga turtki bo'lishingiz mumkin. Misol uchun bilmayman siz o'quv markazi reklama qildingiz, o'quv markazi Toshkentda. O'quv markazi reklama qilsangiz, televizorda o'quv markazingiz Toshkentda, bitta odam ko'rdi, o ingliz tilini o'rganishim kerak dedi, bordi-da Andijondagi ingliz tili o'quv markaziga o'qishga bordi. Bo'ldi. Demak, siz mahsulot patrobilensini stimulyat qilib berdingiz. Demak, bu samarali marketingdagi xatolar.
kommunikatsiyadagi xatolar. Kommunikatsiya endi marketing ichidagi kommunikatsiya qismi. Endi boya aytdik mana biz sizlarga o'xshagan kommunikatsiya agentliklarga murojaat qilyapmiz. Men nima kutuvini qilishim kerak va qaysi joyda men o'zimni marketing menejerlarim ishlash kerak. Bir xil aytaman, men marketing menejerim yo'q, polnost biznes egasiman. Outsource marketing kompaniyaga topshiraymi yoki o'taki ular bilan ishlash uchun marketing kommunikatsiyada o'zim vakilim monitoring qismimda ishlasam bo'lar ekan. Agar kommunikatsiya haqida gapiradigan bo'lsa, agar kommunikatsiya berilgan bo'lsa, xohlasam xohlamasam o'zida marketing bo'lishi kerak. Agar siz faqat kommunikatsiya haqida bo'lsa, agar siz to'liq marketingga berilgan bo'lsangiz, unda ham unda sizda hech kim bo'lmasligi mumkin. Unda lekin o'zingiz bevosita shu kompaniya bilan ishlaysiz, ular sizga marketingingizni tashkillashtirib berishadi. Men nimaga deyotgan? Men yangi domchi. Hozir ko'rdi, nesman bilan obsujat qilayotgan ekan, mana bu yerda yangi dom quriladi. Azaka, assalomu alaykum. Men murojaat qilay, marketolog olaymi, olmaymi? U yerda 2-3 ta faktorlar bor. Agar dom haqida gapiradigan bo'lsak, birinchisi sizni ertangi maqsadingiz qanaqa? Ya'ni siz mana bitta yeringiz bor edi, o'sha yerga dom qurdingiz, domni sotdim, pul ishladim, boshqa biznes bilan shug'ullanaman. Unda bitta yo'l qilasiz, unda sizga marketing shart emas. Ya'ni marketing shart, marketolog olishingiz shart emas. Agar siz yo'q, men uzoq muddatli, misol uchun, mana hozir mana bitta yerim bor, shu yerga dom quryapman, ertaga yana boshqa joydan yer olaman, dom quraman, 3-chi joydan, ya'ni men uzoq muddatli kompaniya yarataman, kasani berib ketaman. Uning ustida yarataman desangiz, unda xohlaysiz, xohlaysiz. Murad Bildiz, Felichta, Murad Bildiz, o'zbegim, Murad Bildiz paloncha, masalan, deyl do'stlar, boshqacha. Bu 10-chi birinchi sifatda bugungi obyektga qaratasiz. Unda siz astrolog sifatida o'zingizni ajdalni targ'ibot qilishingiz kerak va bevosita qurilayotgan obyektingizni targ'ibot qilishingiz kerak. U bir-biriga anaqa General Motors'dan Malibu degandek-da. Mana masalan, hozir mana bitta o'zbegim qurilyapti. O'zbegim marketing kompaniyasiga borganda birinchi karatka срочнисi Toshkentda sotish kerak va o'zbegimni qanaqa pasatga berish kerak, sizga kelganda nima tavsiya berasiz? Uni hozir men sizga universitet logika bilan demoqchiman, uychilarni psixologiya. Uni уже ishlab chiqib ularni zadachasidan kelib chiqib ishlanadi. Shunaqa. Shu paytgacha berildi, berilmadi, lekin kommunikatsiyada endi sizlar bular aytadilarki, mana bu yerda sotilyapti. Kommunikatsiya sifatida telekanalga beraymi yo boyga ketganingizda digitalga beraymi? Endi uni u ikkinchi etapda qaraladiki, u obyektni katta kichikligiga bog'liq. Mingta kvartira emas. Mingta kvartira xohlaysiz. Mingta kvartirada men o'ylab o'tirmasdan televizorga chiqish maslahat beraman. Berasiz. Agar mingta kvartirali obyekt bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri, hozir balki mingta kvartirali obyektlarni sotayotgan odamlar ko'rib turib uchun, men mingta kvartirani o'zim ham sotdim deyishim mumkin. Bo'lishi mumkin. Lekin haligi ma'lum bir protsesslar bo'yicha kelib chiqadigan bo'lsa, agar katta jilovli komplekslarni televizorga berganingiz samaraliroq. Ya'ni siz misol uchun hozir 2 yilda sotgan bo'lsangiz, televizorga bersangiz 1 yilda sotasiz. Ya'ni misol uchun o'zini oqlaydimi, ko'taradimi degan savol. Oqlaydi. Mana siz ishlagan odam sifatida. Men uni paraz qiling, men sizga zakaz qilmayman, lekin men sizning eng yaqin insoningizman. Aka, menga maslahat bering, yeb qo'ymang, biroq ali zo'r bo'ladi dedi, kimga zo'r bo'lishini aytmay, pulimni olib oldi, men ko'nglim to'lmadi deganlar bor. Unaqalar ko'p, unaqa holat ham bor. Aytmayman, mana kommunikatsiyada juda ham muhim tarafi shundaki, siz kommunikatsiya berganingizdan keyin boshqa palochkamiz qolgan narsasiga ham e'tibor qaratishingiz kerak. Misol uchun, men televizorga bermayman deysiz-da, bozor narxi 1000 dollar bo'ladigan bo'lsa, 1.5 ming dollardan kvadratni sotishni boshlaysiz. Sotib kelmaydi. Chunki shahardagi narxga nisbatan noto'g'ri narx siyosatini tanlagan. Ha, siz to'g'ri qimmatroq sotishingiz mumkin ma'lum bir faktorlar sifatida, lekin 1.5 baravar emas. Balkim 10%, balkim o'shani siz ma'lum bir kompaniya sotib 3-4 xil joyda to'g'ri tanlash ham mumkin. Albatta, u ikkinchi PMZ nima? Ha, pricing. Shuning uchun joyi bordi. O'shanga endi bitta narsa bizda bitta juda muhim faktor bor. Men praktikada keyslarni ham keltiraman shu faktor bo'yicha. Bizada O'zbekistonda televideniyada chiqqan narsaga aholini judayam ishonchi katta. Juda ishonchi katta. Haligacha deganimda anu siz televizorda ko'rib turib yo'q degan narsangizni men o'zim kecha televizorda ko'rdim deb turadi. Yo'q, gap undan emas. O'sha narsaga siz misol uchun mana siz hozir sanaga mamnaqa narsa, mamnaqa narsa, mamnaqa desam ham qo'ysangchi deysizda. O'sha odam ham shunaqa deydi. Endi siz emas, o'sha odam shunaqa deydi. Televizorda ko'rgandan keyin borib sotib oladi shu narsani. Rostda. Men unaqa misollarni endi praktik tekstda keyslarni aytaveray, naborot odamlarga zo'r keys bo'ladi. Kitob. Reklamani ko'rsataman. Siz til o'rganmaysiz. Ya'ni so'z yodlamaysiz, til o'qimaysiz,
grammatikani o'rganmaysiz, mana shu kitobni olasiz, kuniga 2 soat quloqingizga quloqchinni taqasiz-da, shunda ko'z yugurtirib quloqchinni eshitib o'tirasiz, 6 oyda tilni bemalol gaplashib o'rganib olasiz. Mana shunga xalq ishonadi. Til nuqtai nazaridan til o'rgangan istalgan filolog, istalgan tilshunos olim yoki tilshunos olim emas, mana hozir mana bugun hozir Jahongir keladi dediz, ular uchinchi sentrlar. Ulaga etsangiz ko'zi chiqib ketadi bu narsani. Tilni o'rgangan studentga boshqa ketsangiz yo'q deydi. Lekin bundan 3 yil oldin 3 yil emas, 2 yil oldin, o'tgandan 1 yil oldin, hozir 2021-yilda kuz qish mavsumida, ya'ni avgustdan boshlab turib dekabrgacha televizion efir to'la edi shunaqa turdagi reklamalar bilan. Bir 10'dan ortiq shunaqa kitob bor edi. Hamma bittadan boshqa hammasi bankrot bo'ldi. Kim e-turing keslar? Tidbook, Smartbook, million hammasi bankrot bo'ldi. Nimaga? Sababi oddiy. Sababi Booknomi degan birinchi bularning ichida brend bo'lgan, o'sha Booknomi degan, ular haligacha ishlashadi. Bular o'zi til o'rgatish markazi bo'lgan bo'ladi. Bular shu metodologiyani qattiqroq kelib kiritishgan. Ma'lum bir narsaga erishishgan. Bular yosh yigitlar bo'lgan. Bular omadga erishganini ko'rib turib, hamma buni powtor qilish boshlagan. Faqat powtori qanaqa qilgan? Bu metodologiya bilan qilgan bo'lsa, bular shartni olganda просто tekstdan yig'ib, kimdirga o'qitib, kitob chiqarish boshlashgan. Keyin orada u kitobdan keyin u kitob chiqib, siz bilim-ku, u kitob o'qitishni boshlashdan keyin u ana kitob sotib ol, mali bu yutib ol variantiga o'tib ketishgan. Yo'q. Hammasi mana shu holatda keldi. Mana men hozir sizga aytishim mumkin, sizga aytib, mana shu narsa, mana oddiy reklamani aytib berdim. Ko'rganingizdan keyin nima deysan siz aytishim mumkin. Lekin minglab shu kitoblar sotildi. Bu shu yil bo'lgan voqea, 2 yil oldin bo'lgan voqea. Endi o'tgan yilgi bo'lgan voqea. Sizni qand diabetingiz balandmi? Yuragingiz og'riyaptimi? Ortiqcha vazningiz bormi? Jigaringiz og'riyaptimi? Erkaklik nuqtai nazaridan kasalliklaringiz bormi? Ko'zingiz yomon ko'ryaptimi? Boshingiz og'riyaptimi? Mana shu hamma kasalliklarga mana shu biron bir o't qo'shilgan hattoki biologik faol qo'shimcha emas. Mana mana shu qo'shimchamizni 6 oy davomida ichasiz, hammasidan xalos bo'lasiz. Xalos bo'lasiz. Ikkita odam chiqadi, "Men shuni ichdim, tuzalib ketdi. Men shuni ichdim, tuzalib ketdi." Endi nishoni baqadir, pastlaydi. Efirni ko'rsangiz? Xalq sodda. Efir to'ldi o'tgan yil mana shunaqa narsa. Endi shuncha yil meditsina bilan shug'ullangan, shuncha yil farmakologiya bilan shug'ullangan, menimcha boshini ushlab o'tiribdi. To'g'rimi? Ana hattoki qaysidir momentda saratonni ham gapirishni boshlashdi, spitga ham gapirishni boshlashdi. Bu ham sababi nimada? Aslida bitta bat chiqadi. Misol uchun mana bizani mijozlarimiz bor, Plan Baby kompaniyasi. Ular professional reproduktiv sog'liq bilan shug'ullanadi. Ular klinikasi bor. Ular shu o'zligi ishlab chiqaruvchi bat. Ular shu sohada mutaxassis bo'lib ishlashgan bir necha yil davomida. Ular chiqarishyapti. Bu sohada ishlayotganligi uchun biladi nima qilayotganligini. Ishi 1-2 bo'yotganini kimdir ko'ryapti-da, to'xtatyapti. Ha, buni dori qilib registratsiya qilish mumkin bo'lsa, yana bat qilib televizorga reklama bersa, odamlar sotib olar ekanmi? Ha. Ketdi deb u nima deydi, 12-ga nima solganini ham bilmaydi. Nishon topolaveryapti. O'sha yerda pul bor deb hisoblashdi. Bu vaqtgan yedi deb yedirishyapti. Unaqalar rosa ko'p edi. Mana hozirgacha mana menga telefon qilishadi, biz bat chiqaryapmiz, 4 ta kanalda 40 sekundlik reklama kerak. Nima chiqaradi? Farq yo'q, ichiga nimadir ikkita produktni qo'shib qo'yadi-da. Bu zararli emas. U qanaqadir anaqa vitaminli kompleks anaqasi-da, lekin u kasallikdan davolamaydi-da u. Ano momosi shunda, uni misol uchun aslida bat bu yaxshi narsa, butun dunyo batni ishlatadi. Batni bat sifatida reklama qilish kerak, agar reklama qilmoqchi bo'lsa. Va'dani noto'g'ri berish. Va'da albatta. Endi siz uni televizorga chiqarib beryapsizmi? Ertaga odamlar shunga ishonib pul to'lab sotib olyapti. Oradan
to'ra vaqt o'tgandan keyin hech qanaqa effekt olmagandan keyin boshlayapti. Effekt olmayapman deyapti. Tushunasizmi? Kelinyapti, ular yo'qolyapti. Ha, keyin ular nima qiladi? Ular bu mahsulotni o'ldiradi-da, boshqa mahsulot chiqaradi. Yangi brend. Ha? Endi hozir bu narsa mana 1 yil davomida ishlab, 1 yil davomida yo'qolib ketdi. Men bu narsalarni nima aytaman? Bu hozir gap etika haqida-ku. Endi men ko'pincha biznes bilan etikani bir-biriga to'g'ri kelmaydigan joylari bo'ladi-da. Normal holat. Qaysi bir normal holatki, bu to'g'ri holat demoqchi emasman. Anu hayotda bor narsa demoqchiman. Gap hozir men bu narsani bu keyslarni aytayotganimdan sabab bu anu voy bular noto'g'ri ish qilishdi emas. Yo'q, bular shu nishonni topdi, bular biznes bular kesh qo'lga kiritdi. Gap televizion reklamani samaradorligi haqida ketyapti. Ya'ni men boshida gapim aytdim-ku, televideniyani bugungi kundagi ta'siri juda ham yuqori haligacha. Albatta, juda ham yuqori. Televizorda ketayotgan gapga odamlar ishonadi. İşonganligi uchun mana shunaqa loyihalar omadga erishyapti televiziyada reklama berishdan. Televiziyada ketayotgan gapga odamlar ishonishini endi bizda prямой efir emasmi? Yo'q. Men an gap kelganda aytib ketaman. Hammamiz Rossiyada ko'rdik. Agar mana bizda deyshak mana Rossiyada, dam Yevropada internet rivojlangan. Agar internet rivojlanganda internetdagi ma'lumot bilan birinchi kanaldan Rossiya kanalidagi ma'lumot bir-biriga qarshi. Lekin xalq o'shanga ishonadi. Ko'rib turibmiz-ku mana bo'layotgan voqealarni. Ana Rossiyadagi televiziyada hozir yoqsangiz, ko'yingiz ayniydi ko'rsangiz. Lekin konkretni zombi yashi, ko'yingiz ayniydi ko'rsangiz, lekin o'sha yerdagi ko'rayotganlarga ta'sir bo'yapti. Aytmoqchi bo'layotganimki, bizda bu narsani biz endi mana qanaqasi, men juda ham anu Simin zaagvr unaqa narsalarni yomon ko'raman, birovni qo'rqish yomon, qo'rqitadigan narsalarni, texnologiyalarni yomon ko'raman. Men faqatgina ularni biznes nuqtai nazaridan to'g'ri ishlatish tarafdoriman. Bilganingiz bor. Shunaqa, bizda reklamachimiz, bizda marketolog, bizda kommunikatsiya haqida gapiryapmizmi? Demak, bizni o'sha yaxshi biznesimiz bor. Misol uchun bizani partnyorlarning biznesi bor. O'shani to'g'ri yo'naltirish. Ya'ni o'shani yaxshi sifatlarini konechni potrebitelga ko'rsatib, agar mana bu yaxshi bo'lmagan mahsulot ishontiryaptim odamlarni, sen mahsulotingni yaxshi-ku, keyin shuni ishontir, shu instrumentni ishlatib. Acha, televideniyani aytdik, digitalni aytdik, shu bilan bir qatorda alternativ yana qaysi kommunikatsiya kanallari bor bugungi kunda aktual biznesda samarali? Endi agar mana siz faqat Toshkent shahrida ishlay, o'zi gapim shundan bo'lsa, Toshkent shahrida ishlayotgan bo'lsangiz, siz televideniyani ishlatish shart emas, siz Toshkent shahrida joylashgan qanaqadir aniqlarni ishlatishingiz kerak. Misol uchun birinchi yo'nalishingiz bu tashqi reklama yoki ichki reklama. Misol uchun mana bizning o'zimizning yo'nalishimiz bor, indoor TV line yo'nalishimiz bor. Bu mana Korzinka supermarketlar, Makro supermarketlar, kafe, restoranlar o'zimizning monitorlarimizda turadi. Bu sizlarniki. Ha, ya'ni endi biz hamkorlikda ishlaymiz shu aniqlar bilan. Ya'ni Toshkent shahrida televiziyani ko'rish viloyatlikka nisbatan pastroq, hammamiz bilamiz. Lekin asosan odamlar ko'chada yuradi. Ko'chada yurgani ham, masalan, biz bu yuqinda o'zimiz bilamiz. Supermarketlar, kafe, restoranlar bu eng ayniqsa to'lov qobiliyatiga ega bo'lgan auditoriyani ko'p kiradigan joy. Masalan, bizda to'shtirma monitorlarimiz bor. To'laqonli media, ya'ni ham videosi ketadi, ham audiosi ketadi. Odam ekranga qaramasligi mumkin, lekin ichkarida yurganda eshitish qobiliyati kasalni bor, albatta. Ishlaydimi? Bu nimaga ishlaydi? Imijga ishlaydimi yoki konversiyaga? Yo'q, konversiyaga ishlaydi. Bevosita konversiyaga ishlaydi. Imijga ham ishlaydi. Endi imijga pul bo'lmo ishlagandan keyin bevosita konversiyaga ham ishlaydi. Masalan, chunki agar FMCG produkti bo'lsa, o'sha yerda sotiladi-ku. Masalan, Korzinkada yurganingizda aytaylik, qaysidir mahsulotni to'xtan yozota kolbasalarni sotib oling. O'sha konversiyaga ta'sir qiladi. Qanday ta'sir qiladi? Ta'sir qiladi. Men masalan to'xtan yozmas, Sherindan bilmagan holda to'xtan yoz olishiga o'tishim mumkin. Siz kolbasa olmoqchisiz, misol uchun. I sizga mana shu to'xtan yoz o'tdi, to'xtan yoz o'tdi deb turib reklama ketyapti deb. Siz hattoki Sherindni ishlatayotgan bo'lsangiz ham, kel bugun ishla, yeb ko'ray deb olasiz. Misol uchun, bilasizmi, odamlarda bo'ladi, bir narsani doimiy oladi deb, bugun chota drugoye xochitsa degan, bugun nimadir jepaytura olib ketadi. Albatta. Albatta. I bizda nima deydi, shunaqa keyslarimiz ko'p, biz doimiy ravishda ishlaydi. Bizda shunaqa klientlar bor, 10 yildan beri faqat doimiy ravishda o'sha kanalda. Mana Dinani 10 yildan beri ashaddiy muxlisman, qaysi holatda menga bulisko o'tkazib yuboradi. Boy kontaktingiz. Mana aytaman-ku, siz Dinani ashaddiy muxlissiz, Dinadan misol uchun apelsin anaqasini ichasiz, sharbatini ichasiz. Siz magazinga kirdingiz, siz hozir Dinani apelsin sharbatini olish niyatingiz yo'q, siz sharbat olmoqchisiz. Odatda Dinani olasiz. Birinchi holat bo'lishi mumkin. Siz reklamani eshitib qoldingiz, qanaqadir zo'r jingle qildi, bilasiz. Chiroyli, quloqqa yaxshi eshitiladigan
o'zining qitoylik degan gap. Ha, biz ham Braziliyadan Ziziga o'xshab, bitta joyga tushib kerak. Hozir men sal chetga o'taman. Zizi bilan Kangoni o'zi Zizi bilan Kango qilgan mana shu kanal o'zi aslida. Ha. Televideniyada unaqa katta obyomligi bo'lmagan, asosiysi shu Korzinka Vakrolar ichidagi monitorlar bo'lgan. O'zi aslida Zizi bilan Kangoni chunki sababi Zizi bilan Kango aynan mana shu kanalda zo'r ishlangan jingle yaratgan. Hammani joniga nima tegan o'zi? O'sha. Ashula deydi. Hamma endi joniga tegan ishlar. Miyaga o'tirgan ashula-ku o'zi. Ashula qayerdan kirgan? Kasalni hisobga. Albatta. Ajoyib. Mana o'sha endi haligi savolingizni oxiriga yetkazib qo'y, DNA bilan bilish haqidagi. Ya'ni siz anaqa sotmoqchisiz, sharbat sotmoqchisiz, odatda DNA'ni sotib olasiz, o'sha paytda yaxshi jingle o'ynadi. To'g'ri, siz aniq sotib olasiz degan garantiyani kim bermaydi? Lekin odam miyasida turgandan keyin u xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Key shuni olib ko'ray degan fikr xohlaysizmi, xohlamaysizmi paydo bo'ladi. Ajab. Azizlar, podkastlarimiz vaqti cheklangani uchun biz qisqacha bo'lsa ham bir mavzuni kommunikatsiyadagi muvaffaqiyat yoki mag'lubiyat omillari yoki strategiyalar yoki xatolari bir podkast ko'rinishida yoritgan bo'ldik. Azizlar, 13-oktyabr juma kuni 18:00 dan 22:30 gacha xudo xolisa infaktida praktikum bo'lib o'tadi. Aynan biznesda samaradorlik, marketing kommunikatsiyalaridagi xatolar muvaffaqiyat yoki mag'lubiyat omillarini savollarga javob topishimiz mumkin. Qaysi soha vakili bo'lishingizdan qat'iy nazar. Aziz aka Yusupov bir yilda bir marta vaqtlariga qarab, sharoitlariga qarab bizdan salomimizga ali olgan holda har doim kelib turishadi. Bularning tajribalari. Bular yillar davomida to'plagan tajribalari kimlargadir xatolarni ko'rganlar, siz bizga xatolarni oldini olishiga ta'sir qilishi mumkin. Yaqindan tanishing. O'zimiz sohamga savollarimga javob toping desiz, albatta hatto o'tin, tadbirimizda qatnashing, birgalashib ajabmas yaxshilikka sababchi bo'lib hamkor bo'lsanglar, biz yana xursand bo'lamiz. Aziz aka, tadbir kimga qiziq, kimga qiziqmas, kim kelsin, kim kelmasin? Biznes egalari, marketing bo'limi direktorlari yoki xodimlari, savdo bo'limi, agar marketing va savdo bo'limi birga faoliyat olib boradigan bo'lsa, savdo bo'limi rahbarlariga, sotuv bo'limi rahbarlariga albatta bu qiziq bo'ladi. Men o'ylaymanki, aynan o'sha kommunikatsiyalarni to'g'ri amalga oshirish bo'yicha o'zligiga kerakli bo'lgan bilimlarni, kerakli bo'lgan praktikalarni va eng asosiysi bugungi kundagi bugun teoriya umuman bo'lmaydi. Faqatgina bugungi kundagi aktual bo'lgan o'sha kommunikatsiyalardagi aktual bo'lgan holat bo'yicha ma'lumotlar beriladi. Ajoyib. Kimga qiziqmas, kim kelmas? Biznes bilan shug'ullanmaydigan odamlar kelmas. Yoki o'ta aqlliman, sizdan ham zo'rman, desa kelmasa ham mayli, xafa bo'lmaysiz. Men unaqalarni o'sha odamlar praktikumiga men borishga tayyorman. Bo'ldi, azizlar, ajab emas, yaxshi tajriba bo'ldi. Yakuniy xulosalar, tilaklar, takliflar, tavsiyalar. 13 oktyabr kuni 18:00 da Infaktorga kelishsin. Salomat bo'ling. Sizga kattakon rahmat. Azizlar, keyingi tadbirlarda ko'rsatuvlarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat.